Limon köçetler var ki hemen satılıyor. Bu da 2 illik bu gene. Bu 3 illik. 3 illik. 3 illik bu gene. Kesti. Lakin ayga nima qilmadi bunchalik. Bu da bremi. 3 illik. 3-chi yil ketyapti ekan mana. Fevralda 3 yil bo'ladi. Stollari mana 1.5 sm atrofida. Shoxlar chiroyli bo'lib qopti mana. Shular sotiladi. Meyer navlik. Mana mana bitta mevasi ham turibdi. Ha, yo endi nimaga? Mevasi qani turmasin endi. Mana shunaqa meva qilaydi. Limonlar ekan. Ertak moda bilan o'rta o'rta moda qilaydi. Endi bitta haligi barchi moda ham aralashib qo'ygan. Bo'ylari 60-70 sm'gacha. 50 sm'dan 60-70 1 metrliklar ham bor. O'rtacha 50-60 sm'lik 2 yashar, 3 yashar limonlar ekan mana sotuvda. Bir yasharligi bor agar nima qilsa. Bir yasharligi endicha odam nima qilmaydi? Mana tuyalarga ekib qo'yilgan holati, paqirchalarga ekib qo'yilgan. 3 yasharli limonlar. Xohlaganda buni olib borib ekilaveradi. Xohlasangiz bahordami, yozdami, paqirchada turgandan keyin buni xohlasa qachon bo'lsa eksa bo'laveradi. Manzil Quva. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Solijon tog'ani uylarida Solijon tog'ani so'rab telefon qilib narxi kelishilgan holda sotiladi.